Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, sizlarga tuning ishlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Biz blogerlarni chaqirib reklama qildirmayapmiz, akalar. Ko'rganlar layk bosib, iloji bo'lsa подписка bosib, tanishlarga, do'stlarga ulashib ketinglar. Sizlarga bizdan yordam bo'lib qoladi bu. Ishlatay turgan listlarimiz mana yevro listlar, bu yerda xapyori bor, mativiy, quyoshda tovlanadigan listlar ko'rishlari mumkin. 3,5lik zanglamaydigan 15 yil garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Aka, ishlarimizni bitta ko'rsatib o'tasiz endi. Ko'rishlaring mumkin. Mana, xudo xohlasa, kajirokilar mana. Qirg'og'ida versachilari bor, eni 56 sm, oldiga 70 sm chiqqan joylarga mana shunaqa fasonda qilib beryapmiz. Mana bitta yaqinlashtirib ko'rsatib ham o'tib ketamiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana shu holatda chiroyli qilib bitkazib beramiz. Hamma narsasi xizmat ichida. Buniki tunika foni, reykasi, samarezi, kilayi, hatto lesasigacha o'zimiz olib kelib beramiz. Uyda egalaridan faqat kerak bo'ladigan narsa yotoq joy, oziq-ovqat va pul bersa bo'ldi bizga, xudo xohlasa qilib berib ketamiz. Urvinini ham bitta ko'rsatib qo'yasiz aka, qiladigan ishlarimizni har bittasini mana shunaqa qilib urvinga qo'yib, bitta-bitta qilib berib ketamiz. Ko'rishlaring mumkin, mana hammasi cho'tki. Akalar, shu aytib o'tganimizdek, biz reklamani o'zimiz qilyapmiz akalar. O'shaning uchun iloji bo'lsa bittadan like bosib, maqsad rekka chiqish, maqsad odamlarga foydamiz tegishi, maqsad odamlarni ishonchini oqlab, odamlar uyini chiroyli qilib berib ketish. Iloji bo'lsa qo'llab-quvvatlab ketsalaring yaxshi bo'ladi. Rahmat hammaga.